Assalomu alaykum. Siz bilan jurnalist News Sport informatsion xabarlari. Bugungi dasturimizda O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev futbol stadionida yuz bergan tartibsizliklar oqibatida ko'plab odamlar halok bo'lgan yuzasidan Indoneziya prezidenti Joko Widodoga ta'ziya yo'lladi. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, 58 yil ichidagi eng katta fojia Indoneziyadagi stadionda sodir bo'ldi. Stadiondagi g'alayon paytida muxlislar va politsiya to'qnashuvi oqibatida 174 kishi rasman halok bo'ldi. Rossiya Premier Ligasida Torpedo ochko qo'lga kiritdi. Erkinovdan golli uzatma. Rossiya chempionatida 11-chi turdan o'rin olgan o'yinda Torpedo safarda Fakel bilan o'ynadi va 2-2 hisobda durangga erishdi. Moskvaliklarning ikkinchi goliga Hojimat Erkinov hammualliflik qildi. Ushbu natijadan so'ng Torpedo 5 ochko bilan so'nggi o'rinni egallab turibdi. Fakel esa 9 ochko bilan 14-chi o'rinda bormoqda. Turkiyada o'tayotgan amputantlar o'rtasidagi jahon chempionatida 3-chi turda O'zbekiston Tanzaniyaga mag'lub bo'ldi. Muddatidan avval 1/8 finalga yo'llanma olgan Rustam Mehmonov shogirdlari 3-chi tur o'yinida Tanzaniyaga 0-2 hisobda mag'lub bo'ldi. Avvalgi 2 bahsda O'zbekiston Polshani 3-1 va Yevropa vitse-chempioni Ispaniyani 3-0 hisobda mag'lub etgan edi. Shu tariqa O'zbekiston 6 ochko bilan 1-chi o'rinda bo'lsa, Tanzaniya 4 ochko bilan 2-chi o'ringa ko'tarildi. Guruhdan keyingi bosqichga yo'llanma oladigan 2 jamoa nomini Ispaniya-Polsha o'yinidan keyin ma'lum bo'ladi. Polshada 3 ochko, Ispaniyada 1 ochko bor. O'zbekiston 1/8 final bahsini 5 oktyabr kuni o'tkazadi. Fursatdan foydalanib vakillarimizga keyingi bosqichda omad tilab qolamiz. Dasturimiz so'ngida videomiz yoqqan bo'lsa like bosib obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videoroliklarimizda ko'rishguncha sog' va salomat bo'ling.